Ko'rsataman o'g'lim xonangizni. Keling, Muhriddinjon. Troningda yotishingni qara. Nima bo'lyapti, dada? Bu xonani bo'shat. Bugundan boshlab bu Muhriddinjonni xonasi. Chaq bu yerdan. Agar beruxsat xonaga kirsak, bo'yningni uzaman bola. Bab, yoting. Dur, uka. Qoch. Telefonni ber, bor ishlarni qil. Bering telefonimni. Bor ishlarni qil. Ye, meni uryapsizmi? Dada? Uratdi. Voy! Ha, uvatoni pastga o'tir, tepaga chiqib olgan qara. Dada, men sizni tanimay qolyapman. Men ham seni tanimayapman. Kimsan? Mani xafa qilmang, dada, keyin ko'nglim yumshatalmas, bitta jintirib olib beraman, yumshatalmas, ko'rdingizmi? Muhriddinjon, o'g'lim mana shu go'shtni yeb qo'ying sizga. Mangami? Ha, oling. Polvonimiz. Iye, iye, go'sht tushib ketdi qo'limdan, go'sht.